O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek Xolmedov. Savdogarga narxim havo kerak, dehqonga ob-havo kerak. Siz bilan menga duo kerak. Albatta, to'ylar internet tarmog'iga tarqalib ketishiga siz o'zi qanday qaraysiz? Bu yaxshimikan, yomonmikan? Sen Mirza o'ldi degandan ko'ra bu o'zi to'y qildi degani yaxshi shekilligi. O'zi Omonat serialidagi obrazingiz. Shu rol yo'q bo'lsa o'ynasa bo'lar ekan, yo'q bo'lsa o'ynasa bo'lar ekan, deyishgan deydi, mazmun tomoshabinda. Kino industriyasida seriallar juda ko'payib ketdi. Ko'payib turib, shu bemaza qovunni urug'i ko'p bo'lib turib, keyin zo'r urug'i olib turib, tashaladi urug'likka deb. Shirin meyvalarni kutib olib shakarpalaydi. Barchaga salom, Omonat ortada loyihasining bugungi mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mirzabek Xolmedov. Assalomu alaykum yana bir bor. Salomat bo'ling, va alaykum assalom xorlaylar. Xush kelibsiz ustoz. Salomat bo'linglar, rahmat. Ustoz, bugun gap turli mavzularda ketadi. Avvalambor albatta Omonat seriali haqida ko'proq, hozir suratga tushayotgan Omonat seriali haqida va undan avval bir narsalarni sizdan so'ramoqchi edim. Yaqindagina farzandingizni to'yi bo'ldi karantin davrida va bu narsa butun internet olamini portlatdi desak adashmagan bo'lamiz. Shunaqa narsalarga o'zi qanday qaraysiz? Avvalambor tabriklaymiz. Lekin shunday narsalarga qanday qaraysiz? Endi Mirza o'ldi degandan ko'ra Mirza to'y qildi degani yaxshi shekilligi. Mani o'ldi deb shu 1-2 yil ichida shunaqa gaplar tarqagandi. Sağ bo'ling. Salomat bo'ling. Endi shunaqa deyindi, shov-shuvli dunyoda fitna hayot bo'lib qoldi. Shunaqa qilib omonatiga xiyonat qilmayapmiz-da. Omonatiga xiyonat qilish faqat haligi mol dunyoda emas. Albatta. Insonni obro'-e'tibori, insonni sha'niga ham xiyonat qilib qo'yiladi. Bu ham o'zi insonga hamma narsa omonat berilgan. Faqatgina bankda emas, kreditga beriladigan yoki bo'lmasa biron-bir joy arendaga berish emas, o'zi yaratganni o'zi bizga hamma narsani omonat qilib topshirdi. Endi har xil gap so'zlarni yaxshi tarqagani yaxshida, shuning uchun farzandimizga to'y bo'ldi karantin paytida. Endi u aprelda bo'lishi kerak edi. Endi ZAGSlardan o'tishgan, nikohlardan endi qarasak cho'zilib ketyapti, keyin qudamizga aytdik, hovlida to'y qilsak bo'ladimi? Desek bo'ldi deyishdi. Shunda keyin hovlida o'tkazdik, xuddi ilgarigi vaqtdagidek. Albatta, bir o'zini bir qandaydir bir g'ashti ham bo'lsa kerak bu narsa. Albatta, endi hovlida shu mehmonlar keladi. O'zbeklar anchadan beri hovliga odam kirgizmay qo'yuvdi. Hattoki xayri xudoylar ham restoranlarda. Albatta, albatta. To'yxonalarda o'tadigan. Yo, juda chiroyli o'tdi. Endi iloji boricha odamlarni endi shu haligi o'sha belgilangan hisobdan oshirmaslikka harakat qildik. Endi hamma narsani hisob kitob qilib, beniki bejonlik hamma yoq o'lchoqlik qilib qildik. Shunda chiroyli o'tdi. Yoshlarimiz yaxshi yashayotibdi, baxtli bo'lsin endi. Shundan keyin mana shunaqa hovlichalarda shunaqa chiroyli ixchamlangan ajoyib tadbirlar bo'lib turibdi, taklif qilishyapti, boryapmiz. Mana siz bilan tanishganimizga ham 1 yil bo'pti. Menga turmushga chiqasizmi? Yo'qmi? Yo deysiz, yo deysiz. Yo'q, qayerga ham boradiz? O'zi, mana shunga o'xshagan voqealar, ya'ni siz aytganingizdek, Mirza o'ldi degan gaplar, to'ylar internet tarmog'iga tarqalib ketishiga siz o'zi qanday qaraysiz? Bu yaxshimikan, yomonmikan? O'zi endi bilasizmi, nima endi shu haligi yolg'on gap o'zi yomon narsa. Albatta. Nima desam ekan sizga? Biz o'zi internet juda bog'liqmiz. Masalan, mana internetda shunaqa nimamiz bor, Mirzo teatri deyiladi. Biz ana shu haligi teatrimiz endi arxivimiz xudoga shukr ancha yig'ilib qolgan ekan. Ko'p filmlarda, ko'p konsertlarda, ko'p yaxshi kunlarda birga ishtirok etgan ustozlar bilan birga chiqishlarimiz, ular olamdan o'tib qolishsa ham xotiralab eslasak, juda ko'pchilik yaxshi fikrlar yozadi. Bu odam tanishini yozadi, duo qilishadi. Qarang, duoni bir zamonaviy qanaqadir uslubi. Birov-birovdan eshitib turib, haqqingizga duo qiladi. O'tgan bo'lsa, rahmatingga ol deydi. Biron bir yaxshilik ko'rgan bo'lsa, salomat bo'lsin, bolalarini baxtiga bosh omon bo'lsin deydi. Duo bilan turibdi-ku bu dunyo. Duo hammaga duo kerak, tirikka ham, o'likka ham. Savdogarga narxim havo kerak, dehqonga ob-havo kerak. Siz bilan menga duo kerak. Albatta. Albatta. Endi esa sekin-astalik bilan Omonat serialiga o'tsak. O'zi Omonat serialidagi obrazingiz nima haqida? Obrazingiz kim o'zi Omonat serialida? Omonat serialidagi obrazimiz endi ilgari ittifoq davrida deylik. Ko'chaning odami bo'lgan, obro'li, e'tiborli odam bo'lgan.
keyinchalik mana mustaqilligimizdan keyin shunaqa imkoniyatlar berildi-ku hamma to'g'ri yo'lini topib olib. O'sha biznes qilsin, tadbirkorlik qilsin, yo'lida ketsin, chiroyli ketsin deyilgan. Shunaqa obro' e'tiborda yurgan, jiddiy oilasini yaxshi ko'rgan odam. Lekin hayotda endi har xil odam bordi, baribir yoningizda. Inson deydi, unutuvchi. Kimligini unutib qo'yadi. Mana shunaqa paytda uni tirikchiligiga, biznesiga, ishiga harom aralashib qoladi-da. Ya'ni og'u. Ana shundan keyin shuni kasbini farzandlariga uradi. İkkita o'g'li badbaxt. Shunaqa bir to'g'ri yo'lni tanlamasdan, yaxshi ishlarni qilmasdan odamgarchilik sal yotiroq bo'lib qoladi. Yamin bilan Mahmudjonni o'ylashga aql keladi farzandlar. Keyin endi serial mana yana davom etiladi deyilyapti. Endi uni qizi ham bor. Xorijdagi qizi, u bilan ham ancha sarguzashtlar bor. Odam o'zi jiddiy, yaxshi odam, haqiqatni yaxshi ko'radigan odam, lekin nima deysiz endi yoshligimizda qilgan xatoyimiz farzandlarga urar ekan. Qarang. To'g'ri. Erkak kishini nopokligi deyiladi. Bizni islomda ham. Farzandlarga uradi. Ayolniki erkakka uradi. Topish tutishiga, hayotiga, sog'lig'iga, shuning uchun bu omonat serialida ham shu avvalo yaratgan omonatiga xiyonat qilish kerak emas. Ikkita yo'l turibdi. Chizig'i bor, qizig'i bor. Chizig'ida ketgan odam toza ketadi. To'g'ri ketadi. Qizig'iga o'tgandan keyin ana endi uni javobi bor. Shu to'g'risida, shuning uchun endi Dilshod janob endi jiddiy obraz yaratasiz dedi. Biz o'zimiz teatr va kino kulliyotida o'qiganmiz. Bizni keyin bizni vaqtimizda sal ishlar topish qiyin edi, shuning uchun ham estrada amplovasida, hazil mutoyibida, konferensiya shu yo'lda ketganmiz, lekin o'zi asli o'qishim ba'zi bir tomoshabinlar uchun qiziqroq bo'ladi-da. Bir shunaqa gap bo'lgan edi, Rustam Sa'diyev Muhabbat sinovlari filmida jiddiy bankir obrazini o'ynagan edi. Ha, esimizda. Shunda shu rolni Yoqub aka o'ynasalar bo'lar ekan, Yodgor aka o'ynasalar bo'lar ekan deyishgandi endi ba'zi bir tomoshabinlar. Shunda keyin menga savol javob qilishganda endi qiziqchi odam. Hamma endi qiziqchi deb bo'ladi-yu. Lekin o'zi aslida teatr va kino sohasida o'qigan odam jiddiy obrazni ham kulgili obrazni ham yaratish kerak. Albatta. Men teatrda ishlamadim. Ustozimiz Turg'un aka azizim teatrga kelgan deganlarda ham endi to'g'ri kelmadi, o'sha vaqtda shunaqa vaqt edi. Qo'limizga tegmaydigan vaqt edi. O'shanda keyin Turg'un aka aytgandilar, u buyuklikni emas, mashhurlikni tanladi. Turg'un aka azizim. Biz ustozlarimiz. Endi lekin biz o'qigan mana Minavar Abdullayevada o'qiganmiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi. Ular bizga shunda tahsil berishganki, jiddiy obrazni ham yaratasiz. Komediya janridagi komik obrazni ham yaratasiz. Shuning uchun ham bizni sal ijodlarimiz sal serg'urra, serqirra. Shunisi ham zo'rda. Shunisi bilan qiziq. Albatta. Shunisi bilan qiziq. Ustoz, mana o'zi umuman olganda fitna serialdan keyin o'zbek kino industriyasida seriallar juda ko'payib ketdi. Shunga nima qanday qaraysiz? Fikringiz qanday? Ko'p bo'lishi kerak. Lekin saviyachi? Ko'p bo'lishi kerak. Saviya o'saveradi. Ukajonim, axir insonmiz-ku. To'g'ri. Aqlimiz, fahm, farosatimiz o'sadi. Hech narsa yo'qda birdaniga o'sib chiqib turib, zo'r ko'rsatib turib, keyin yo'q bo'lib ketgandan ko'ra ko'payib turib, shu bemaza qovunni urug'i ko'p bo'lib turib, keyin zo'r urug'i olib turib, tashaladi urug'likkada, shirin mevalarni, mevalarni kutaveradi, shakarpalaklarni. Lekin bo'lishi kerak edi. Agar san'atchi ko'p bo'lmasa ham, o'ta mahoratlilar nazarga tushmaydi-da. To'g'ri. Shuning ko'p bo'lgani yaxshi, kam bo'lganini yomon. Seriallarimiz ko'paygani yaxshi. Mana tomoshabinning fikri boshqasi. Endi turkcha seriallarni ko'ramiz, koreyalar seriallarini ko'ramiz. Endi o'zingiz ham serialingiz ko'p bo'lgani yaxshi. Endi xursand bo'lish kerak. Yonimizdagi atrofdagi qo'shni davlatlarda bunaqa seriallarni ko'rmaysiz-u. Endi qozoq og'alarimiz endi uncha-buncha
seriallarını, filmlerini bana indi, ergeşip, klipler, başka narsalar. Şimdi şunun için bizim özbeylerimiz şöyle misal olup durup tıkıyor. Doğru mu? Etraftaki kardeşlerimiz, başkalarım kurganından kekin tingleşedi mi? Ulanıyam uzun hayati seriallar payda buladı mı? Film industriye aşadı mı? Bu şekilde biz örneği olup duramızdı. Mesela esingi devletlerin içinde özbeylerimiz yakışı orunda, nüfuzlu orunda duruşa. Elbette, elbette. İtfak vaxtı demişler ki bana. Bizi dublajımız yama orunda turgan emas, dublajımız. Birinci orunda. Birinci orunda, üçüncü mi? İkinci, Ali Davzenke degen stüdyası bulardı. Şöyle denge gün turlardı özbek film. Mesela ahirgilerim bana indi. Şu itfak tarkaçta aldın. Ahirgi dublajda indi. Basa dublajda bana gini kursatkenlerimiz. Şu, kegin, ne mi desem ki sizge? Barbar hata bulmasa YouTube bulmuydu. Mana siz aytganingizdek, o'sha ittifoq paytlarida ijod o'zi umuman olganda boshqacha bo'lgan. O'sha dublyaj mahorati, aktyorlar, kino, seriallar va hozir qandaydir bir juda boshqacha yo'lga ketyapti. Orada esa bo'shliq paydo bo'lib qolganday. Nima uchun shunday bo'lgan deb o'ylaysiz? O'zim shu bo'shliq bo'lganmi? Biz dublyaj qilganimizda yuragimiz berardi. Hozirgina ovoz beradi. Keyin ko'p narsa narx-navoga qarab qolgan. Ayni paytda iqtisodga qarab qolgan. Tezroq qilaylik shuni. Shuni tezroq bitiraylik ishni. Endi ustalarini, mohirlarini, yaxshi san'atchilarni chaqirsak, ular narxi baland. Ular ko'rmasa kerak deb o'ylab qilinaveradi. Lekin hozirgi dublyajlar ham yomon emas, ancha yaxshi o'ziga kelib qoldi. Ancha o'ziga kelib qoldi, ha. Aytayapman, xato bo'lmasa yutuq bo'lmaydi. Tanqid kelajakni mevasi. Degan gapni bizni dorimizda bir odam aytgan edi. Bu odamni siz tanisizmi? Vladimir Ilich. Lenin. Lenin. Hozirgi Leninni bilmaydi. Lenin kim desam bilmayapti. Lenin. Qarang. Tarixni bilish kerak. Bo'shliqda ko'ryapsizmi? Shu bo'shliq, shu bo'shliqdan foydalanib ham jahon 2-chi jahon urushini ulay yutishdi deydi. Bo'lsa, bu esingi davlatlardan qancha odam borib shu urushda qatnashgan. Qon keçken, canını keçken karayın tanıyken. Burada ne alıp durup, orada yok, maşada yok, tegirmanda, hırmanda hazır olup durup. Şu tarih orga çıkereydi bana. Tarih orga çıkereydi. Çünkü benim nazarımda, ne mi desem ki, bu indi avala hayat. Takdirimizde bugün davrularını uzgarış diye bir sebebi bulan. Lekin yine var bu oğlamalını yaptı. Aslı sekelik bulan. Dünyada, ben de kino, kinoya gittik, kızım. Dünyada indi kino desa göz aldığımızda indi Amerika kelar, Hollywood kelar. Hazır Janubiy Koreya chempion kino bo'ldi. Albatta, Eron Janubiy Koreya. Qarang qanaqa filmlar olib, bir kun bas bir kun O'zbekistonga filmi chiqib kela bo'lmasak. Nasib. Bizda shunaqa aktyorlar bor, shunaqa keyin dublyajda desak ovozi shiralik, juda yoqimli san'atchilarimiz. Albatta. Kino desak mana istedodli rejissyorlar paydo bo'lib seriallar olishyapti. Bir kun emas, bir kun seriallar bosimi to'xtaydi, oqimi. Seriallarni keyin badiiy filmlarga o'tiladi. Xudo xolasa. Ungacha bir bo'ldi-ku, faqat badiiy filmlar, hali bolalar hazillashib gapirishadi, bir pochka bilan olinadigan kinolar deb. Xontaxta ham deyishadi. Shunaqa xontaxta sevgi to'g'risida muhabbat sevib qoldi, o'lib qoldi, kulib qoldi, pishib qoldi. Ha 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 hi hi hi. Baraka topsin. Ko'rsatishdi o'sha bo'shliqda amallab yoshlar to'g'irlashdi. O'sha yerda to'ldirib turishdi qanaqa. Endi sekin mana yangi bosqichlar boshlanyapti. Serial. O'zbekistonimizni masalan qanaqa o'sib kelayotgan bo'lsa, o'sha san'at ham shunaqa o'saveradi, sport. Mana qarang, ilgari boksyor desa bitta repatris qilib ko'zimizga oldiga kelardi. Hozir endi qarang, sport desa nechta sportchilarimiz bor, nechta boksyorlarimiz, nechta atletlarimiz bor. Endi keyin bizani filmlar ham o'shaligi dunyo bo'yicha bo'ladigan ko'riklarda yomon o'rinlarni egallamay qolishadi. Xudo xolasi yaxshi o'rinlanishadi. Albatta. Ustoz, mana siz ko'pni ko'rgan insonsiz. O'zi umuman olganda serial, filmlar tomoshabinlarga nimadirni berish kerakmi? Agar berish kerak bo'lsa, umuman seriali tomoshabinlarga nimani beradi? Avvalo tomoshabin ko'rib o'tiradi-da. Ijobiy obrazlarni yonida olib turadi. Ijobiy rollarni o'ynayotgan aktyorlarni yonida olib turadi. Ular bilan biror bir yomonlik bo'lsa, achinadi. Salbiy obraz
o'ynaydiganlarni biz o'zbek xotin qizlarini ko'rganmiz. Hey, biting qursin sen, yo'lgin. Mana shu mash qildi hamma ishchi deydi. Ana shuni o'zi birinchi baho. Shuni o'zi birinchi baho. Undan sal o'sgan baho. Bu yaxshi ijro etdi, bu yomon ijro etdi degan baho ikkinchisi. Uchinchi baho undoq qarab turib, ha, yaxshi mavzu ko'tarilibdi. Bu uchinchi baho. To'rtinchisi ssenariy yomon emas. Beshinchisi rejissura yomon emas. Sekin-sekin balla oshaveradi. Albatta qiziq sizga biron bir hikoyani aytib bersangiz, biron bir latifani aytib bersangiz, o'sha latifa men bollarga nuqul aytamanki, mantiq bo'lsin, mantiq. Mantiq bo'lmasa, hayotga yaqinlik bo'lmasa, o'sha narsani fikri aytadigan bir narsasi bo'lmasa, gapirish kerak emas. Albatta. O'sha serialda ham mantiqi bor. Ko'rgandan keyin har qanday odam omonatiga xiyonat qilmaydi. Juda qoyil maqom qilib bir ish qoyil qilmasa ham shu osmonga tikiladigan Xudoyo. Men o'zimga yarasha qilgan noto'g'ri ishlarim bor. Meni to'g'ri yo'lingga boshlagin deydi. Birinchisi, ikkinchisi harakatiga qarab barakat beriladimi? To'g'ri. Uchinchisi, shu tashvishlar bilan o'lib qolmay. Orqamdan odamlar eslaganda palonchi qancha odam bor? Palonchi desa qo'yaveradigan. Yoqtirmaydigan. Sen dünyadan o'tib ketgin, odam dod deb qolsin deydi. Albatta bu seriallarni ham o'ziga yarasha tarbiyaviy ahamiyati juda katta. Odamlar gapiraveradi, nima bu, nimani ko'rsatyapti. Bir-ikki marta ko'radi, keyin sekin kiradi. Men o'zim serial ko'rishga vaqtim yo'q edi. Shu seriallarni ko'rib turib, masalan Dilshod o'zimiz ukamiz bo'lsa ham, men o'zim o'ynagan bo'lsam ham, shu seriallarni ko'rib turib, sekin kirasiz shu serialga, voqeasiga kirasiz. To'g'ri, keyin nima bo'lar ekan deysiz. Hali ijrolarni, baholarni, mavzularni, ssenariylarni, rejissuralarni tanqid qilib, hazm qilib bo'lganingizdan keyin, baribir fikr turadi-yu, omonatiga xiyonat qilib bo'lmaydi. Omonatga xiyonat qilish mumkin emas. To'g'ri. Faqatgina bu dunyoda shukr qilib yashash emas, tavbasi ham bor ukajon. Albatta. Tavba qildim deydi. Ustoz, mana siz Omonat serialida nima uchun rolinishga rozi bo'lgansiz? Dilshod Ahmedov shunchaki yaqin ukangiz bo'lgani uchunmi yoki ssenariyni o'qib turib, mana shu bo'lar ekan, o'ynayman deganingiz uchunmi? Masalan, Dilshod aytdiki, jiddiy obraz bor. Jiddiy obraz. Mana endi komediya janrida ishlaydigan odam estrada. Albatta. Jiddiy obraz bor dedi, shu jiddiy obrazga nima deysiz dedi. Har qanday odamga ham baribir san'atchi odamga, baribir teatr va kino aktyorimizda. Bu san'atchi odamga baribir qiziqdi. Ko'rib-ko'rib turib, nuqulali kulgili estrada ampulasida ham ijro qilganimda ham baribir jiddiy mavzularga qo'l urardim. Qasida, monolog, she'rlar, bir narsalar ketardi odamlarni. Shalaliga fikrini tortib, jalb qilib. Lekin ijodkorga baribir ijod kerakdi. To'g'ri. Sizga mana shuncha haq to'laymiz. Kontraktga qo'l qo'ying degan gap yo'q. Hammas Xudo yo'liga, bilasiz-ku. Borin budini tashlab turib, xalqni nazariga tush. Elni nazariga tush. Ijodkor sifatida tanilish misol. Yoshlarning hammasini fikrida endi. O'shanda ham bir narsa turadiki, jiddiy obraz. Mana aktyorman, qo'limdan keladi, Xudo xohlasa ijro etib beraman. Degan fikr turdi menda birinchi qator. Keyin rejissyorlar ham ishongan uchun ham shunaqa obrazlarni berishadi. Masalan, hamisha jiddiy obrazda yurgan aktyor o'sha jiddiy obrazni o'ynab ketdi, tamom masalan. Mana qo'ldan keladi o'ynadi. Lekin el yurt tanigan, shu hamisha xalqi yaxshi kunlarida yurgan odam birdaniga jiddiy obrazda chiqsa, shoshma qanaqa o'ynabdi deydi. To'g'ri. Endi bir tomondan baribir ssenariyni ham serialni ham, spektaklni ham ushlab turadigan aktyor, artist. Chunki tomoshabin qaraganda qanaqa o'ynabdi deb qaraydi. Shuning uchun rahmat shunchalik jiddiy obraz ushani bergani uchun. Men o'z hayotda jiddiy odamman edim. Kasb yuzasidan hamma bilan hazillashib kulishaveramizki. Chunki ko'p eshitardik-da ilgari. Namuncha jiddiy bu. Voy bu. Deydigan biz gap xalqimiz ayabiydi unaqa gaplarni. Shuning uchun endi o'zbek seriali rivojlanib ketsa, o'zbek san'ati rivojlanib ketsa, bir kun emas, bir kun shu
yoshlar, avlodlar eslaganda shu odamlar hissa qo'shishga. Chunki bitta odam bilan bo'lmaydi-ku. Albatta. Shu maqsad shu edi. Maqsad shu ijod qilish edi, maqsad xalqqa bir xizmat qilish edi. Ustoz, hozir bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarimizning qaysidir biri balki Omonat serialini hali ko'rishga ulgurmagandir. O'sha tomoshabinlarimizga nima deya olasizki, ular Omonat serialini nima uchun ko'rishlari kerak o'zi? Omonat serialini juda voqealikka boy, bitta oilani voqeasi emas endi. Albatta. Turli oilalar, shu turli insonlar shu hayotda endi adashib o'rnini topib, xatoga yo'l qo'yib to'g'ri yo'l tanlab ketib, omonatiga xiyonat qilib, yana o'sha chiroyli bir hayotni yo'lini tanlab olish uchun ko'rish kerak-da endi. Bilasizmi nima? O'zbeklarimiz juda ko'p aytadigan ibora bor. Birini ko'rib fikr qil, birini ko'rib shukr qil. Sizdan men bir bo'layotgan voqeani ko'rib qolsak, qo'limizdan kelsa aralashamiz-da. Aralashamasak, astag'firulloh, tavba qildim. Ya xudo, bolalarim naqa ko'rgilikka uchun yetib tushdim masragini, naqa baloyi qazodan deymiz. Shuning uchun bu Omonat serialini ko'rishda davom etsin, chunki mana yangi mana 60-chi qismlardan keyin yana biz paydo bo'lamiz. Biz juda oilamiz, hayotimizni sal kuchli voqealarini, bo'lgan ishlarini tomosha qilishadi. Nega bu oila shunaqa ahvolga tushdi, nima sabab bo'ldi bilishadi. Shu birini ko'rib fikr qil, birini ko'rib shukr qil deyish. Ikkinchidan endi har holda o'zimizniki o'zimiznikida endi. Albatta. Muhammad Yusuf aytgan, yomon she'r yozsang ham kam bo'lma bolam deb peshanangdan o'qadigan bir o'zbekim. Shuning milliy g'urur degan narsa bor, bir millat, shu millat bizniki, shu millat san'ati, shu millat hayoti. Shuning uchun ham haligi ustozlarimiz aytishadi, duo qilganda o'zingni duo qilma, ko'p qatorida. Shuning uchun ko'pga kelgan to'y deyiladi biz o'zbekchilikimizda. Ko'pga bergin shuni qatorida menga deyiladi o'zbekchilikda. Albatta. Shuning uchun bizning o'zbeklarimizda iqtisodiyotimiz, masalan, hayotimiz rivojlanib, hech kam bo'layotgan joyi yo'q. Endi san'atimiz ham kuchayishi kerak. Shunga sizdan maqsad qo'shsam, bu baxt ko'p. Albatta. Nevaralarimiz bir kun emas, bir kun mana otam palonchi bo'lgan, mana bobom palonchi bo'lgan. O'zimiz haligacha shu qarindoshlarni, urug'larni orqasidan yuramiz-ku. Hali bittasi aytardi menga, mening otamning o'ligi haligacha bizani boqadi dedi. Otasi obro'li inson bo'lgan ekan. Siz palonchini farzandimisiz? Ye, otangiz rahmat qilsin, yaxshi odam bo'lganlar, bizga yaxshilik qilganlar. Mana bolalarimga aytaman, bolalarim san'at sohasida. Albatta. Ikkita o'g'lim. Aytamanki, mani yaxshi ko'rganlar sizlarni yaxshi ko'raveradi. Lekin mani yoqtirmaganlar sizlarni yoqtirib qo'ysin. Shunga harakat qiling. Shunaqa-da endi hayot. Haqiqatan ham ustoz, sizning ijodingizda, sizning jamoangizni ijodida mana biz ham katta bo'lganmizda. Voy baraka toping. Katta bo'lganmiz, hali hanuz kuzatamiz, hali hanuz yoqtiramiz va menga o'xshaganlar ming talaba emas, million talaba O'zbekistonda. Tanlari sog' bo'lsin ular. Omonatdan tashqari, yana bu ijod mahsulini tomoshabinlarimizga taqdim etmoqchimisiz? Agar rejalar bo'lsa. Xudo xolasa burilish seriali tayyorlanib turibdi. Burilish degan serial shu yaqinda topshirilsa kerak. Shu burilish serialini ham obraz yaratganmiz. Keyin yigitlar bilan tayyorgarlik ko'rib yuribmiz. Hayotimiz chiroyli yana pog'onalarga ko'tarilgan vaqtda, tashvishlar ortda qolganda katta-katta bir chiroyli tomoshalar, san'at asarlari ko'rsatamiz deb yuribmiz. Niyatimiz xolis, qiladigan ishimiz duoyu harakat. Albatta. Hamisha shu endi inson to'g'ri yashasa, to'g'ri niyat qilsa, amalga oshsa kerak shu ijodlarimiz. Samaralari mana seriallar orqali xudo xolisi ko'rishaveradi. Endi seriallarda o'ynayapmiz. Hozir konsertlarga haligi fursat kelmadi, shuning uchun seriallarda ko'rishsin. Aytganingizdek, hozir seriallar davri. Seriallarning davri endi shu davrni ko'rmasdan o'tganlar qancha. Qiziqsiz, shu yetkazganingiz shukr deyiladi. Shukr, to'g'ri. Sog' bo'ling, rahmat. Sizga katta rahmat, tashakkur, tashrif uchun, ajoyib suhbat uchun. Rahmat. Nuqul haligi suhbatlashib o'tirganingizda qachon yigit ham bizdan so'rar ekan, biror narsani dirdik va nasib qilgani shu bo'lgan ekan. Siz ham ijodingizga omad. Sog' bo'lib yuring. Rahmat. Hamisha yoqimtoy bo'lavering. Tomoshabinga yoqmasangiz qiyinda.
yarashgan shiksiz yoqasiz. Albatta. Sog' bo'ling. Omadingiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Ana, bo'ldimi? Bo'ldi. Bo'pladik. Bo'pladik.